Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah. Allah Teala'ya hem sanalar olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e dürüst salavatla salamlar olsun. Şükürrayı ateş doğrusu sava bir yastı. Hazır gününde hakikaten tazar mavzu. Hoş. Şükürrayı ateşlik bu keserliği mi? Şimdi şükürrayı ateşlik esasen arka miye başkaru sistemasiga qadaladigan narsa. Tushuntirildimi? Arka miye başkaru sistemasiga qadaladigan narsa. O'zi xurlay, xurray masalasi hammada ham bo'lib qoladi. Arka miyani deb bosib yotadi-yu, tepaga osmonga qarab yotganda o'zi har qanday odamda ham xurray bo'ladi. Endi ba'zi insonlarda xurray masalalarida umuman oldiga tusha olmaysiz. Yaqinida yo'l olmaysiz, qisqasi yota olmaysiz-da, u juda ish chataq. Buldozer bekor, to'g'ri. Endi u ko'proq arqa miya shikastinikidan bo'ladi. Arqa miya og'iz, bu sistema boshqaruvidikidan bo'ladi. O'shini evaziga xurray kelib chiqadi, xurray otishlik shundan bo'ladi. Endi yotishlik masalalarida o'ng tomonga yo chap tomonga qarab yotishligimiz endi o'zi tepaga qarab yotsa ham bo'ladi. Chalqancha yotib yurishdan qaytarilishi nima deydigan bo'lsa, Alloh taolo do'zaxga chalqanchasiga sudratib olib tashlaganligi uchun nima qilinadi? Endi ba'zi bir holatlarda tabibning ruxsati bilan chalqancha yotsa ham bo'laveradi. Endi masalan men aytamiz-u oyoqlar, bellar solingandan keyin 3 kungacha yo pastga yo tepaga qarab yoting deymiz. Bunda bo'laveradi. Keyin. Xo'p, asha nariga eshit yopib qo'yaylik. Ashadan hid kelyapti-da, yo'llarda. Endi yaqinda ishlov berib boramiz, xudo xolos. Uzrli sabab. Endi uzr sabab bilan o'zi o'ng tomonga yonboshlab yotilgani ma'qul bo'ladi. Qo'ldi, har hammani ham o'ng qo'lini hislatli deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam. O'shanga har xil holatlarga inson o'zidagi nimalarni ham normallashtirib turishlikka o'ng qo'lini bostirib, quloqda orqasiga bosh barmoq bo'ladi, bunday bo'lib turib, shunday holatlarda bostirib yotishlik ham sunnat bo'ladi, ham miya sistemasini normativlashtirib berishga xizmat qiladi. Tushuntirildimi? O'ng tomonga bosib, o'ng qo'lini shunday qo'yib yotishlik bilan insonda xurroy yotish holatlari ham kuzatilmaydi. Xudo xolasa, tushuntirildimi? U qachon desa, ko'proq tepaga qaraganda arqa miyadan shikasti bor odamlar yonga qarasa ham xurroy yotaveradi. Yonga qarasa ham xurroy yotaveradi. Endi xo'sh, buning uchun nima qilishlik kerak deydigan bo'lsa, buning uchun hamdon pista asal vojib sunnatlardan foydalanish kerak. Hamdon pista asab sistemasini bir kunda yumshatib beradi, bir kunda ya. Ta'sir doirasi bir kunda bilinadi. Asalda asal ichki sistema ichish yumshagan narsani tezda bartaraf qilishlikka xizmat qilib beradi. Tushuntirildimi? Yoshiga qarab turib piyoladan tortib o'zi yosh bolalarda ham xurray bo'lib qoladi bilsanglar. Asab sistemasida kasallik bo'ladi, xurray bo'ladi. Ko'pchiliklar nima arqa sistemasidan burun sistemalarda go'sh boshqa bo'laklar bo'ladi, bolalarda ham xurray bo'ladi. O'sha narsalar bartaraf qilinsa, xudo xolasa normaga tushaveradi. Uning uchun burniga o'tkazib turiladi biz aytgan narsalar: asal, limon aralashtirib, yo bo'lmasam ichida go'sh biror bir o'simta biror bir holat bo'ladigan bo'lsa, unga mana baqa yapirmoqni suviga asaldan qo'shib keyin ularni so'ldirib yuborish, nima qilib yuborish bo'ladigan bo'lsa, nimalardan yantoqni suvga asalda aralashtirib birini o'tkazib turishlik. Keyin o'shunday holatlarimiz yaxshi bo'ladi. Keyin piyoladagidan tortib to turkasalli asalgacha. Min dard muolajasini ko'proq qilib turgan odamda ham xudo xolasi erkinlik bo'ladi, bunaqangi holatlar bo'lavermaydi. Tushuntirildimi? Vojib sunnatlar bilan xurray yo'qoladi. Lekin asha sunnatga muvofiq siz bilan biz shunday o'ng qo'limizni bosib yotibmizmi, xudo xolasa xurray yotish holatlari kuzatilmaydi. O'ng qo'l bosh tutayda turgan, mana shunday holatda turgani maqsadga muvofiq bo'ladi. Yonboshlab ol deb qo'yishadi-yu, ja xurray kuchayib ketsa, shunaqa. Va arqa asab sistemasini buzishdan. Savol bormi? Yaxshi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.